Dadam qayerda ko'rgansizlar kiyim do'konida kofelarni, moxitoni borligini? Man hayratdaman. Ha, bu lokatsiyamiz Varda ayollar do'koni. Турецкий trikotaj bor yo'q 285 000. Man shokdaman. Qaranglar, o'zinglar baho beringlar. Hamma расцветка lardan bor ekan. Ayniqsa hijobli qizlarga ham bemalol shu rangdagi ro'mol bilan kiysanglar, judayam chiroyli, элегантный chiqadi. Maxsus narxlar, 50% скидка da. Shunaqa спортивка lar judayam chiroyli, baho beramiz. Haqiqatdan noodatiy. Orqasini qaranglar, qanaqa yaltirab turadi. Любой odam oldida uyalib qolmaysizlar ko'chada, и в пир, и в мир, hattoki tug'ilgan kunlarda ham kiyib ketaverishga yaxshi ekan. 10-iyulgacha esa 10%dan 50%gacha скидка ekan. Va nihoyat o'zimni lukimni topdim. Qalay, chiroyli bo'ptimi? Javobingizni esa kommentlarda kutaman. Yandeks adres va profillarimni qoldiraman. Yoqqan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lishni unutmang.